Ong qanday bo'lsa, hayot ham shunday. Ong va moddiy dunyoning bog'liqligi endi yangilik emas. Turli xil hayotiy vaziyatlar va muammolar uchun bitta oddiy izohni topish mumkin. Hayot bu ong holatidir. Siz tasavvur qiladigan barcha narsa va siz ega bo'lgan hamma narsa ongingizdan kelib chiqqan. Ong nima bilan to'lgan bo'lsa, hayot shu bilan to'ladi. Hayotga boshqacha yondashuvlar mavjud, ammo ularni yuzaki deb ta'riflash mumkin. Yuqori haqiqat shundan dalolat beradiki, sizning jismoniy tanangizning holati, daromad darajangiz, insonlar bilan munosabatingiz, siz shug'ullanayotgan ish, muammo va kasalliklaringiz, muvaffaqiyat va muvaffaqiyatsizliklaringiz sizning ongingizni muayyan holatini aks ettiradi. Biz taqdirimizni boshqaramiz. Agar shunga ishonsak, taqdir bizni boshqaradi agar biz shunday o'ylasak. Dunyo shunchalar mukammal yaratilganki, u har kim uni qanday ko'rmoqchi bo'lsa, unga aynan shunday namoyon bo'ladi. Siz kuzatuvchi effekti haqida eshitganmisiz? Kvant fizikasi sohasida tadqiqot olib borayotgan fizik olimlar juda ajoyib hodisaga duch kelishgan. Ishonish qiyin, ammo bu haqiqat. Kvantlar. Kvant bu atomdan ham kichik zarracha. Kvantlar kuzatuvchining fikriga qarab o'z xususiyatini o'zgartirar ekan. Agar kvantni kuzatayotgan kuzatuvchi kvant o'zini mayda zarracha sifatida namoyon qiladi deb o'ylasa, kvant unga mayda zarracha sifatida namoyon bo'lar ekan. Agar kuzatuvchi kvant o'zini to'liq sifatida namoyon qiladi deb o'ylasa, kvant unga to'lqin sifatida ko'rinar ekan. Kvant fizikasida shunday tasdiq bor. Hodisa, vaziyat yoki obyektlar kuzatuvchi qaramagunigacha mavjud bo'lmaydi. Kuzatuvchi bu inson. Inson mavjud bo'lganda zarralar, ya'ni kvantlar kuzatuvchi ishonadigan fizika qonunlari yo'nalishida harakat qiladi. Lekin agar kuzatuvchi mavjud bo'lmasa, ya'ni inson mavjud bo'lmasa, unda zarralar tartibsiz, tasodifiy harakat qiladi va umuman ular bir vaqtning o'zida makonning turli nuqtalarida bo'ladi. Elementar zarrachalar kuzatuvchidan, ya'ni insondan komanda, buyruq kutadi. Ular ulardan kutganlariga mos ravishda o'zgaradilar. Reallik har doim bizning u haqidagi fikrimizdan shakllanadi. Materiya, ya'ni moddiyat bizning ishonchlarimizga to'liq bo'ysunadi. Agar siz dunyoning dushman ekanligiga ishonsangiz, sizning hayotingiz doimiy ravishda omon qolish va dushmanlar va qiyinchiliklarga qarshi kurashdan iborat bo'ladi. Agar dunyoning do'stona ekanligiga ishonsangiz, sizga omad yor bo'ladi, dunyo sizga har tomonlama yordam beradi. Hamma gap biz nimaga ishonishimizda va nimani tanlashimizda. Eng asosiysi u yoki bu narsani haqiqat deb qabul qilish, so'ng buning ish berishini ko'ravering. Siz ishonishga tayyor bo'lgan hamma narsa siz uchun mavjud. Ishonish uchun ko'proq foydali bo'lgan narsani tanlash o'z qo'lingizda emasmi? Siz o'z realligingizni kuzatuvchisiz. Reallik esa kvantlardan tashkil topgan. Siz kuzatuvingizning har bir soniyasida realligingiz qanaqa bo'lishini tanlaysiz. Buni qanday qilasiz? Javob fikringiz va hislaringiz bilan. Ajablanarlisi shundaki, siz har doim ham ongli ravishda tanlamaysiz. Sizning fikrlaringiz avtopilotda, ya'ni sizning ong ostingizdagi dasturlaringiz, fikrlar, ishonchlar buni siz uchun tanlab beradi. Fikrlar hamma narsani boshida turadi. Fikrlar o'ziga monand hissiyot va emotsiyani chaqiradi. Aynan his-tuyg'u bilan birlashgan fikrlar hayotimizga katta ta'sir ko'rsatadi. Bu dunyodagi hamma narsa, tanamiz, ruhiy va jismoniy sog'lig'imiz holati, yaqinlar bilan munosabatlarimiz, odamlar va tashqi dunyo bilan munosabatimiz, ishimiz, moliyaviy ahvolimiz, bularning hammasi fikr va hissiyotlarimizning tashqi olamda aks etishi va transformatsiyalanishidir. Bu holat oddiy va donoligi bilan buyuk bo'lgan xulosani keltirib chiqaradi. Biz siz bilan har bir kishi fikr niyatlariga yarasha topadigan uyg'un, adolatli va toza olamda yashayapmiz. Bizning hayotimizni va dunyoni real, buzilmas, o'zgarmas prinsipli qonunlar boshqaradi.
qonunlar hamisha va har yerda amalda. Barcha harakatlarning asosida doimiy o'zgarmas qonunlar yotadi. Bu qonunlarning eng mashhuri tortish qonunidir. Boshqacha qilib aytganda, o'xshash o'xshashni tortadi nomli borliq qonuni. Bu haqida The Secret nomli film ham suratga olingan. Bu filmni ko'rishni tavsiya qilaman. Balki ko'pchilik ko'rib bo'lgandir ham. Tortish qonunining ta'rifi quyidagicha. Siz nimaga diqqatingizni, fokusni qaratsangiz, konsentratsiya qilsangiz va emotsiyalarni qanchalik yorqin his qilsangiz, salbiy yoki ijobiyligidan qat'iy nazar, siz ularni o'z hayotingizga tortasiz, ya'ni jalb qilasiz. Nimaga e'tibor qaratsangiz, u yanada ko'payib, kattalashib boradi. Nima haqida ko'p o'ylab yursangiz, u sizga tomon tortila boradi va hayotingizda paydo bo'ladi. Siz o'z hayotingizda ustun turadigan, fikringizga mos keladigan odamlarni, vaziyatlarni, sharoitlarni jalb qiladigan trik magnitsiz. Ongda nima bor bo'lsa, ertami kechmi u sizning hayotingizda paydo bo'ladi. Borliq yoki koinot sizning har bir fikringizni biladi. Siz o'ylagan va his qilgan narsalaringizni o'zingizga tortuvchi kuchli magnitsiz. Hayotingizda sodir bo'layotgan hamma narsa siz olamga yuborayotgan fikr va hissiyotlaringiz natijasidir. Agar siz doim ma'lum bir narsa to'g'risida o'ylab yursangiz, unga hamisha duch kelasiz. Bunda fikrlar va hislarimiz borliqqa signallar yuboradi. Bu esa o'z navbatida o'zimizga qaytib keladi. Ko'pchilik odamlar o'zlari istamagan narsalar haqida fikr yuritishadi va shu sababli ham doim o'zlari istamagan narsalarga ega bo'lishadi. Agar biz jamiyatga nazar solib qaraydigan bo'lsak, har kim o'zi istayotganlarga erishayotganiga guvoh bo'lamiz. Kim kasallik haqida ko'p gapirsa, unga e'tiborni qarataversa, u albatta dardga chalinadi. Kim boylik va muvaffaqiyat haqida gapirsa va unga e'tiborni qaratsa, badavlat bo'ladi. Har bir inson ijobiy va salbiy fikrlar, hayot tarzlari hamda turli xil istak-xohishlarni o'ziga tortuvchi magnit hisoblanadi. Siz o'z hayotingizni o'z fikringiz bilan yaratasiz. Siz hammasidan ham ko'ra ko'proq nima haqida o'ylasangiz, nimaga ko'proq diqqatingizni qaratsangiz, ichingizdan nimaga ishonsangiz, shu narsa sizning hayotingiz realligiga aylanadi. Agar siz biron narsadan doim shikoyat qilsangiz, tortish qonuni sizning hayotingizga shikoyat qilishingiz mumkin bo'lgan vaziyatlarni olib keladi. Agar siz atrofingizdagi dunyoga g'ayirlik bilan munosabatda bo'lsangiz, u ham sizga shunday javob beradi. Agar siz mudom norozilik bildirsangiz, sizning noroziligingizga sabab bo'ladigan narsalar yanada ko'payadi. Agar sizning hayotga munosabatingizda salbiylik ko'proq bo'lsa, hayot sizga o'zini eng yomon va yoqimsiz ko'rinishlarda namoyon qilaveradi. Va aksincha, ijobiy munosabat hayotingizni samarali tarzda yaxshi tomonga o'zgarishini ta'minlaydi. Odam nimani tanlasa, shuni oladi. Sizga yoqadimi yo'qmi, ammo hayot shunday qurilgan. Qiyinchiliklardan norozimisiz? Ular yanada ko'payadi. Natijada hayot xuddi jarlik tomon qulab borayotgandek tuyuladi sizga. Bu jarayon boshqarib bo'lmasdek tuyulishi mumkin, ammo aynan siz o'z fikr energiyangiz bilan bularni yaratyapsiz axir. Siz o'z urinishlaringiz bilan to'siqlarni yengib o'tyapman deb o'ylaysiz. Ammo aslida siz aynan o'zingiz tanlagan ssenariy izmidasiz. Axir siz o'zingiz g'ovlarga qarshi kurashish ssenariysini tanladingiz. Marhamat, siz uchun hayot yo'lingizda turli to'siqlarni uyib tashlaydi. Fikru o'yingiz muammolar bilan bandmi? Ishonchingiz komil bo'lsinki, hayotingiz muammolardan hech qachon tozalanmaydi. Siz aynan sizga yoqimsiz bo'lgan narsalar haqida o'ylaysiz va shu bilan sizning tanlovingiz so'zsiz amalga oshadi. Siz o'zingiz istamagan holda tanlagan narsani olasiz. Biz o'z taqdirimizdan nolishga mutlaqo haqsizmiz. Chunki bizga tanlash huquqi berilgan axir. Muammo shundaki, biz bu huquqdan qanday foydalanishni bilmaymiz. Bu olam o'zini hadsiz xilma-xillikda namoyon etadi.
u aynan har kimning o'ziga xos talab ehtiyojlarini qondirish uchun shunday yaratilgan. Unda har kim o'z qalbi istagan narsasini topishi mumkin. O'z hayotidan, atrof dunyodan nolib, kishi rostdan ham yoqimsiz hayotiy sharoitlarga mos fikrlay boshlaydi. Shunday ekan, ko'rimsiz hayot sharoitlari o'ziga sizni tortaveradi. Nolish va norozilik odamni baxtsiz hayotiy vaziyatlarga qarab surib boruvchi kuchdir. Ya'ni inson o'zidan shunday salbiy energiya taratadiki, u shu energiya xossasiga mos keladigan salbiy hayotiy vaziyatlarni o'ziga jalb qila boshlaydi. Dunyo siz u haqda qanchalik yomon o'ylasangiz, shunchalik yomonlashib boraveradi. Bolalikda hech kim dunyo yaxshi yoki yomon ekan haqida bosh qotirmagan va uni borcha qabul qilgan. Bolaligingizda siz dunyoni asta kashf etib borgansiz va tanqidga o'ta berilmagansiz. Siz uzog'i bilan sizga siz istagan o'yinchoqni olib bermagan yaqinlaringizdan xafa bo'lgansiz. Biroq keyinchalik siz dunyodan kattaroq narsalar uchun xafa bo'la boshlaysiz. U sizning xohishlaringiz bilan qiziqmay qo'ygandek his qilasiz o'zingizni. Undan siz qancha ko'p narsa talab qilsangiz, u sizga shuncha kam narsa berayotgandek tuyuladi. O'rta yoshga yetgan har qanday odam bolalikdagi yorqin dunyoni eslab qumsay boshlaydi. Mana shunaqa yoqimsiz holat. Omadsiz vaziyatga duch kelasiz va unga salbiy munosabat bildira boshlaysiz. Natijada ahvol yanada yomonlashadi. Sizning noroziligingiz atrof dunyodan aks sado bo'lib o'zingizga qaytib kelaveradi. Siz salbiy energiya taratib, unga monand hayotiy vaziyatlarni o'zingizga tortaverasiz. Salbiy munosabat bildirish odati odam tabiatiga shunchalar chuqurlashib o'rnashib qolganki, uni boshqa mavjudotlardan ajratib turadigan ongi ham unga yordam bera olmay qolmoqda. Dengiz qisqichbaqasi ham tashqi salbiy ta'sirga g'ashlik bilan javob beradi. Ammo qisqichbaqadan farqli o'laroq odam atrof dunyoga munosabatini ongli ravishda boshqarishi mumkin-ku. Turli mayda-chuydalarga norozilik bildirish odati juda zararli. Va aksincha, kichik narsalardan ham quvonish odati juda manfaatli. Xulosa birgina: eski odatni yangisiga almashtirish darkor. Buni qilish juda oddiy. Avvalo, bu qanchalik sodda eshitilmasin, har qanday yomon narsada ham yaxshilik topsa bo'ladi. Agar siz, sizningcha, salbiy bo'lgan holatlarning yaxshi jihatini axtarib topishni maqsad qilib olsangiz, buni juda oson uddalaysiz. Buni bir o'yindek qabul qiling. Buni doimiy amalda qo'llasangiz, tez orada eski odat o'rnini siz uchun juda foydali odat egallaydi. Ikkinchidan, chindan ham quvonish noo'rin holatlarda Sulaymon alayhissalom payg'ambardan ibrat olish mumkin. Payg'ambar o'zining kaft tomonida bir yozuv bitilgan. Bu yozuvni hech kim ko'rmas edi. Sulaymon payg'ambar biron kulfat yoki qiyin vaziyatga duch kelsa, u o'zigini aylantirib, bu ham o'tib ketadi degan yozuvni o'qir ekan. Butun borliqdagi hamma narsa energiyadan tashkil topgan. Borliqdagi barcha mavjudotliklar energiya hisoblanadi. Buni maktabdagi fizika fanidan bilsangiz kerak. Energiyaning saqlanish qonuniga ko'ra, energiya yo'q bo'lmaydi va yo'qdan bor bo'lmaydi. Faqat bir turdan ikkinchi turga o'tib turadi, ya'ni transformatsiyalanadi. Shunday qilib, dunyodagi hamma narsa energiya va hamma narsa ma'lum chastotadan tebranadi, ya'ni hamma narsaning o'z vibratsiyasi bor. Fikr, his-tuyg'u, so'z, harakat, moddiy narsalar, jonli, chumoldan tortib katta kitgacha, shu jumladan odamlar ham, jonsiz narsalar, qum, tosh, o'simliklar, sanoatda ishlab chiqariladigan barcha mahsulotlar, gugutdan tortib samolyotgacha, umuman dunyodagi hamma narsa bu energiya. Va ularni har birini o'z vibratsiyasi, tebranish chastotasi bor. Siz radiodagi ovozni yoki kompyuter telefoningizdagi ovozni eshitasiz. Va bu nima orqali yetib boradi? Aynan to'lqinlar orqali yetib boradi. Ya'ni chastota, vibratsiya, tebranish orqali yetib boradi. Borliqning yana bir qonuni: nimani tarqatsang, shuni olasan.
fikr va hissiyotlar vibratsiya va energiya ekanligini aytib o'tdik. Siz o'zingizdan qanday vibratsiya tarqatsangiz, shu vibratsiyaga mos narsalar sizning hayotingizga kirib keladi. Boshqacharoq aytganda, siz o'zingizni nimaning vibratsiyasiga sozlasangiz, o'sha narsa sizning hayotingizga kirib keladi. Ya'ni shu narsani o'zingizga jalb qilasiz, tortasiz. Barcha salbiy hissiyotlar past vibratsiyali energiyadir. Ijobiy hissiyotlar esa yuqori vibratsiyali energiyadir. Past vibratsiyali energiya buzg'unchi, yuqori vibratsiyali energiya yaratuvchan hisoblanadi. E'tibor bering. Siz borliqqa qanday vibratsiyali energiya tarqatyapsiz? Sevgimi, nafratmi? Ishonchmi, shubhami? Quvonchmi, qayg'umi? Yaratuvchilikmi, buzg'unchilikmi? Hasadmi, havasmi? To'kinlikmi, yetishmovchilikmi? Siz nimani ko'p o'ylasangiz, hayotingizga shu narsa kirib keladi. Amallar niyatlarga qarab beriladi axir. Davomi.